Assalomu alaykum sportsuz kuzatuvchilari. Ayni damda Toshkentda kuchli qor yog'moqda, havo harorati sovuq bo'lishiga qaramasdan sizlarga kontent taqdim etishda davom etamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali siz Andijon jamoasining mashg'ulotidan qaynoq lavhalarni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Прием, самое главное, прием. Одна, по два. Потом пошли. Другая угадь. Угол другая. Эля, да. Тебе бьют, по левую, и здесь мою еще. Он не бьет? Да, да. Я только что спросил, Эля второй бьет или нет? Еще раз. Раз-два, минута в сторону. Разговаривай. Синий, быстрее, быстрее. Пас, быстрее, еще. Да, под него кто? Продолжай!
Отходи и выйди. Да, набираем. Да. Ну давайте, что касается, да. Qishki yig'in haqida gapiradigan bo'lsam, biz tayyorgarlikning ikkinchi qismini ham Turkiyada olib bordik. Murabbiy sifatida ko'proqini xohlagan bo'lardim, lekin barcha rejalarimizni amalga oshirdik. Hozir O'zbekistonga qaytdik va tayyorgarlikning 3-chi bosqichini Toshkentda o'tkazamiz. Ob-havo biroz noqulay, ammo umid qilamizki, ertaga qor tinadi va barchasi yaxshi bo'ladi. Seleksiya masalalariga kelsak, transfer oynasi yopilishiga kam vaqt qoldi. Ko'rikda bir nechta futbolchilar bor. Aynan hujum pozitsiyasiga o'yinimizni kuchaytira oladigan yangi futbolchilarni qidiryapmiz. Hozir Navadan shu haqida aytdi. To'g'ri, o'tgan mavsum asosan gollarni o'sha Rubin Hebay urgandi. Hozir jamoadan ketdi. Uni o'rnini bosadigan futbolchi topdim yoki hali ham qidiryaptim. Hozir adashmasam CSKA futbolchisi ham ko'rikda bo'lyapti. Paxtakor tarbiyalanuvchisi Turdimurodov ham ko'rikda. Shu haqida. Klubning rivojlanish strategiyasi biroz o'zgardi. Bor e'tibor yosh futbolchilarni jamoaga jalb etishga qaratilgan. Hozirgi hujumchilarimiz yosh. Bizga tajribaliroq bitta forward kerak bo'ladi. Xuddi Xebaydek o'yin natijasiga ta'sir o'tkazadigan futbolchini qidirmoqdamiz. Nima deb o'ylaysiz, bu yil qaysi jamoalar chempionlik uchun kurashadi? Hozircha bu haqida o'ylab ko'rmadim. Men o'z jamoam bilan shug'ullanyapman. Boshqa klublarni kuzatishga vaqt bo'lmayapti. Chempionat boshlansin, ko'ramiz. Начнётся чемпионат, посмотрим. Браво! Браво! Володя, получай! Получай сюда! Покати, Артём! Не падаешь туда! Вот жди! Что вы? Да что, как я? Это что, Юля? Время и сюда!
Или левая нога. Не заходим в штрафную. Dastlab shu xorijdagi yig'in haqida fikrlaringiz qanday o'tdi? Avvalambor assalomu alaykum. Trenirovkalarimiz 2 mahal bo'lib, 21 kun shu Turkiyada bo'ldik, Antaliyada. Trenirovkalar ko'proq shu ko'p nagruzkaga, 2 mahal trenirovka nagruzka to'p bilan taktikni shular bilan iborat bo'ldi trenirovkalarimiz. Xorijda yig'indagi o'yinlarda adashmasam Anjon biror o'yinda g'alaba qozona olmadi. Buni fikringiz bu haqida? Ha, bor kuchimiz bilan harakat qildik. Endi ko'proq bizni o'yin uslubimiz yaratish bilan Turkiya yig'ini shunaqa bo'ldi. Bollar almashdi, 2-3 ta o'yinchilarimiz almashdi taktikaga tushish uchun, bir-birimizga moslashish uchun ozgina vaqt kerak. Endi u chempionatga ta'sir qilmaydi deb o'ylayman. Muxlislarimiz ko'ngli to'q bo'lsa. Xudo xohlasa chempionatni hammasini ko'rsatamiz. Nima deb o'ylaysiz, Rubin Xebayni ketgan jamoaga qanchalik ta'sir qiladi? Endi Rubin Xebay bizga ancha yordam berdi o'tgan mavsumda. Ancha bizga ko'proq yutishimizga u sababchi. Hamma komandaviy jamoa bo'lib o'ynadik. Boshqa hujumchi keladigan bo'lsa ham, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Andijon jamoasini boshqa futbolchilar bilan ham intervyu qilishga harakat qilgandik. Afsuski, ular hozir sovuq bo'lganligi uchun trenovkadan yakunlab avtobusga yugurib qochib ketishdi. Xudo xolisa, birinchi turdan keyin Olmaliqqa qarshi o'yindan keyin Andijon futbolchilari bilan ham yana intervyular qilamiz. Keyingi jamoa qaysi bo'lishini esa siz kommentda yozib qoldiring. Biz esa siz uchun ishlashda davom etamiz.